Etaji, ikkinchi etaji shkaturkalari bo'lmagan. Pastlarida shkaturkalari bo'lgan joylar bor, shpaklovkalarni qilamiz. Xullas, shkaturshik, shpaklovshik, kafelshik bolalar kerak bu yerga. Mana. Ish ko'p, qaynayotibdi ish. Marlutov. Центральный bozorda oldida. Gipsokarton, amstrin, hammasi bor. Стяжка. Qanaqa ish so'rasanglar hammasidan bor. Mana. Mana shu pollaponni kafel bo'ladi. Mana shu alaponni shkaturka bo'ladi, akalar. Telefon nomerlar qo'yib qo'yamiz, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Mana bu yerlar ham polni shkaturka bo'ladi. Ish ko'p. Bizga hamma ishni bilaman deydigan bolalar kerak emas, qo'lidan ish keladigan bolalar kerak. Mana shular стяжка bo'ladi, polni. Telefon nomer qo'yib qo'yamiz, qo'lidan ish keladiganlar kelinglar, договор qilib olamiz. Avanslar qilib beriladi. Ishni boshlab. Mana mayli стяжка quyiladi, mana tayyorlangan. Mana obyekt. Mayli hammasi стяжка bo'ladi. Shunaqa, akalar. Bemalol mayalar ham стяжка bo'ladi. Telefon qilaverasizlar. Inshaalloh biz aloqadamiz. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. WhatsApp, Telegramdan yozaverasizlar, akalar.